Bu uchinchi qism, anavi ikkinchi qism, uchinchi qismni kim ko'rgan bo'lsa mayli, lekin bu gap mana tashqaridagi mendan tashqaridagi gaplar, bu boshqalarniki. Tug'ilgan kunga keldik-da. Voy, bu yerda hech nima yo'q, aha. Ey, jiming. Yo, mana qana qo'ying. Keta olib ketamiz. Esimda yo'q meni ham olib ketish. Mana yer qayer? Voy. Mana bu rasmni qarab qolamiz. Tamam, ketdik. Ey, to'xta, to'xta. Voy, kech bo'ldi. Zombilar paydo bo'lmaymi? Zombilar paydo bo'lishi kerak shekilli. Mana yerda kim ochdi? Voy. Voy, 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 voy. Ikkita. Qoch. Ikkita. Ay. Tushib ketdim. Suvdan chiq, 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 chiq. Botqoqlikka keldik. Hop. Ay, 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 ay. Endi men chiqolmayapman. Ana yerda mis bor edi. Mis, mis. Misdan lekin hech nima qilmaydi-ku. Hozirgina bildim. Bu boshqacha Minecraftda. Ketaveraylikchi, biror nimada bor. Qo'lini kesib olibdi. Keyin bitta keyin Sabrina ko'rsa, Sabrina, ha? Bitta keyin mana qalbi qanot. To'xta. Mana ularchilar. Yo'q, sen bu yerda yashashing mumkin emas. Sen ham. Oh, pat tushmadi. Qurbaqa ikkita. Uchta. Botqoq qurbaqasi. Kerak bo'lib qoladi deb o'ylayapman-da, mana yerda ham bor edi bitta. Ana yerda ham bor. Qayerda qildim men hozir? Ana kiraylik. Menga po'xoy. Kirmayman, kiramanmi? Menga po'xoy. Kirib kelaylik hozir. Hozir kirib keladi-ku. Hozir kirib keladi. Hozir sezib turibman, kirib keladi. To'g'risida hozir kirib keladi u. Yo'q, kirib kelmadi. Endi ketaveramiz. Qishloqdan bo'lib ketamiz. Ketdik. Endi efir qilmaysanmi? Endi efir qilmoqchiman. Hozir qilyapsanmi? Yo'q, efirni keyin qilaman. Qilish qiyin ekan efirda. Mayli, e'tibor bermanglar, efir qilmoqchiman-da. Ket, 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 ket. Chiq, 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 chiq. Uy, sal qolsa. Beraveraylikchi. Bu yerda Ender Dragon pastida bo'lsa kerak, to'g'rimi? Artefakt nimalar ham qilardi. Artefaktga o'xshamoqchiman-da. Artefakt 1 million bo'lgan. Men ham 1 million bo'lmoqchiman. Omonxon 2 million, 3 million bo'ldi. Men ham 3 million bo'lmoqchiman. Yo, 4 million bo'lmoqchiman. 4 million bo'lgunimcha, oho, o'sha Omonxon 5-6 millionlar bo'lib ketadi. Ket, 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 ket. Ha, videom qotib qolgan bo'lsa, mayli, e'tibor bermanglar. Qishloq topib olganim, qishloqdan ketamiz. Yana bitta. Ah. Menga po'xoy, men kiraveraman. Ey, oyang bor, so'kinma. E'tibor bermanglar, bu boshqa. Sen ishlatyapsizmi? Shu o'chirmayapman, mana tezlik o'chaman deb qo'ydim. Tezlash, tezlash, yonaqa kirish kerak. Qayerda bo'ldi? Mis degan gap, u meni bitta videom ko'ryapti. Hozir nima qilsam bo'larkan? Vidna bor. Sen zaharlab o'ldirib tashlaydi u vidna. Nomi. Ruschasiga. Demak. Tezroq sinsa ekan. Yo'q, katta baba. Tezlash, qalqon yasashimga keraksan. Katta it. Yo'q, 3 kun. Oy, bila. Chiqolmayman hozir. Oy, oy. Hozir chiqolmay o'lib qolaman boru. Sal qolsa o'lardim. To'ppa to'g'ri, ana shuni aytir. Ashu mana bu. Mana buni bolasi. Oy, Ey, bratchka. Mana bu esa buning Brat, meni bratishka dema. brat. Ha, Menga ham YouTube kanal ochib ber. yo'qda buni. Xo'p, hozir. O'zi Minecraft qani, men kirib olay Minecraft. Ha? Ey, bunday bo'lmaydi. Bilaman. Faqat qanday ochishni bilmayman, mana brat biladi. Ha, to'g'ri, o'rgatadi mana shu brat. Hozir ko'rsataman. Oy, Sen kanal ochasan. qayerda edi? Qayerda edi? Qayerda edi? Ey, galang ismini ayt. Qayoqqa ketdi? Qayoqqa ketdi? Qayoqqa ketdi? Bilib qoladi. Qayoqqa ketdi? Hopmi? Qayoqqa ketdi? Kanal ochasan. Ha, ochaman hozir. Onerdami? Demak, Voy, o'chib qoldi. Mana shu. Hozir yoqib kelaman. Turib tur. Ketib qolmay. Ketib qolmayman. Do'stimda. To'g'risida qayoqqa ketdi, shuni bilmayapman. Hozir ovqatim kamayib qoladi. To'g'risida bu o'yinda o'ynash, aytib qo'yay, qiyin. Och qolaverasizlar. Ovqat ko'proq kerak. Ovqat topilmaydi. Mana yasayman men. Yasamasanmi? Ezopam bilan yasa. Nimani qilib o'tkazamiz? Va Ay. Yasayman. Xo'p. Stop. What the fuck? Mingam. Non yasaymiz, non. 15 ta chiqadi, 15 ta chiqadi. Ay, mingam mana shuni qo'yib bergan. Azat mir. Выживание. Ekran video qilish, anavini ham tortish kerak birinchi. Tortish kerakmi? Qara, X-ray recorder deb yoz Google Playga. Google Playga X-ray recorder. X-ray recorder. Sirimda ham eshitib qolishdi, mayli. Mayli, obunachilaring ham anaqa. Baribir obunachilar ham artefaktdan bo'lishi mumkin-da, artefaktdan biladi. Qara. Video oluvchi odamlar ham biladi. Nima bo'lmayapti? Mana bu sen. Mana bu sen. X-raymi? X recorder. X-ray recorder demoqchi. Mana bu sen. O'zbekchasi yozib bering. Yo'q, X-ray recorder deb yoz. Bu sen. X. Yo'q, mana yerda sindirib ketganmizmi nima? Sindirib ketmagandik, lekin men o'qini sindirganman. Eslarigingdan yo'qmi? Bu ekan. G'o'r, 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 g'o'r. Men g'o'rga chidamliman. Chunki meni qalqonim bor. Nima edi bu? Aya. Mana yana. To'g'ri yozdimmi X-ray deb? Ha? Yasab beraymi? Ega o'lasan. Yasab Ey, jarang. To'xtanglar. Точка доступа. Qayoqqa borgandim men? Internet o'chirib, internet yonoqmi? Ha, mana. Ha? Hozir kreativga o'taylik-da. Kreativga o'taylik. Men boshqa yo'qotishda Bo'ldi. istamayman. Ha, men boshqa joyda o'ynasam bo'lmaydimi? Qara, internet chiqmayapti. Qayerda o'ynaysan? Tushunib senga chiqmayapti, qara yozganimga. Bu yerda ko'rmaganmidik biz. Interneti bor joyda bor. Mana yerda ham ko'rmagandik. Ko'ryapman biz. Oyni qara. Bor. Ha? Oyni ko'ryapman men. Ne? Ketdik boshqa joyga. Men mana shu yerda ko'rmaganmidim. Ha, mayli endi. Tushunmaysan asli. Internet yaxshi ishlamayapti bu yoqqa. Qo'l chiqargani yo'q Samadjon. Qo'l chiqargani yo'q. Ana endi Nima o'chirib qo'yibsan? Yo'q-ku. Tegma. Ana bir ishlar. Mana ko'rsataman, o'zim ko'rsataman senga. Video qilinayotgan ekan u. Uzr, chalg'ib qo'yibman. Uzr, chalg'ib qo'yibman. Videolasganini ham bilmaysan. Chalg'ib qo'yibman-da men ularga. Invertaring nima bor edi? Ana shuni top. Mayli, qaytadan olamiz endi. O'chirib tashlaymisan. Shuncha videoni. Qaytadan olib. Yo'q, o'chirib tashlamayman, davom etaveradi bu. Ovqat ham kerak, mayli, kreativdan olib qo'yapman. Mayli deyiladi. O'zi ham yarim daqiqani sarflab qo'ydim. Va to'g'ri. Sakra, o'lmaysan. Yo'qol, ana shu yerdan, yo'qol. Yo'qol. Yo'qol shu yerdan. O'lmadi. Voy billa. Yomon zo'r ekansan-ku. Men Dreamer. Hali Dream bilan o'ynagan videom ham bor bitta joyda. Dream akasi bilan. Hazil. Oy oy oy. Hoppa. Billa, nimaga ham kelding shu yoqqa? O'ldirib tashlaydi. Ovqat ye, ovqatdan ol. Garang ovqatdan ol deyapman, hozir o'lasan. Bittasi o'tsa hozir o'lasan. Qan Oh! Sezib qo'liga sol qo'lni. Kelyapti. Ko'rdimmi deyapman. Orqadan hujum kelma, hujum qilmasa bo'ldi. Qoch! Qoch biladi. Quvaveradi ular. Mana suvda sekin yuradi-ku. Garang u yerga emas. O'ldi. O'ldim deyapti. Oy, oy, qutulib qoldim. Bilet. Nima o'ylayveryapman? Qayerda edim? Qayerda edim? Aytinglar, qayerda edim? Qayerda edi? Qayerda edi? Ha, mana. Ana deydi. Uf, uf. Xudoga shukr. Mana ular. O'ldirmasa turolmaydi shular. Svet o'chiraysiz. Svet o'chirgan. Bella. Samad kechiruv, lekin o'yiningga sal xalaqit beradi. Mayli. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ko'rmayapti Jimilar. Hozir o'lib qolaman, borib. Hamma joy ko'piga ketdi. Nezaret bo'ldi deb o'ylabman. Bitta bu qism O'zim iya. eng Senlar yo'qollaring. Men boshqa joyga ketaman. Qishloq oldiga ketaman. Nega bular qishloq oldida tug'ilgan ezi? Ep. Hozir o'lib qolaman, borib. Okey, bering akang ham qilsin Sabina. Bo'shang, ana sabr ketadi. Qoldirmayapsan menga, okey. Karlik bo'shang, shampun. Bitta ber. Uzr, lekin borib. Video olyapsanmi? Ha? Ha, jonli efirmi? Yo'q, shunchaki narsa. Minecraft o'ynayapman jonli efirda. Voy. Jonli efir debman. Jonlida. Endi dragon o'ldirish uchun o'sib qoldik. Meni duxim bor. Boshlaver. Lekin lekin shampun ketdi, meniki. O'ylan. Men Samjokan. Qo'l bo'lmadi. Meniki qo'l bo'ldi. Uyda ko'ryapsan Samjokan? Ha, mana yerda ko'ryapsan-ku. Pashti 15 Agar minutdan beri. Yo'qol bitta. YouTube'ga qanday qo'yasiz? Qo'yishni bilaman, hozir ko'rsataman-da. Hoppa. Ustajon admin. Uray. Joning ketyapti. Shunday bosmasan, hozir o'lasan bitta bilan. U sandiq. Temirchi sandig'i qanaqa sandiq, oddiy emas bu. Bo'l. Ketdi bratishka. Sochgan kartishka. Telefon 15 daqiqadan ko'p qo'yish uchun raqam kerak-ku, lekin menga puy. Ye, вот. Ey, bu qanaqa bo'ldi? A? Yopishma manga. Qo'rqib ketdim. 15 minut. Ye, 16 minut. 16 minut bo'ldi. Mana u cho'chqa qanaqa cho'chqa edi? Ko'rmaganman-da buni. Ye, endi ko'rishingmi? Hmm? Qachon endi ko'rgan? 100 yil bo'ldi ko'rganimga. Temir odam bo'lishimiz kerak-da biz. Ha. Sen nima qilmoqchisan o'zi bunda? Dragonni o'ldirmoqchiman. Ha, Jonida. Dragonni o'ldirishdan ko'ra nechta obunachidan keyin basharani, nechta obunachidan keyin nimani? Nomi nima edi? Esimdan chiqib ketdi. Esimdan chiqib ketdi, nima edi? Bilmayman. Ha, yoshda aytmaymizmi? Nechta obunachidan keyin aytamiz? 352 tagacha yetsam bu yo 400 gacha yetsam bu. Dakam? Hech bo'lmasam 3000 de. Ha, 3000. Yo'qol bitta, yo'qolib ketsin. 3000 obunachidan keyin mana u brat 3000 obunachidan keyin bo'lmasin. Rosa million daqiqa o'tib ketadi, milliard. Bilasizlar? Shuning uchun hoziroq obunani va laykni bosib qo'yinglar. Ha. Hech bo'lmasa Men Monsterjon qaranglar, anday akkauntlarda qo'yiladi-ku, A tugmasi. Aga o'xshash dumaloq ichiga. Voy, qoch. Zo'mlar qayerdan keldi bu yoqqa? Bittasi bitta urganda 3 ta jon oldimi? Bir shapat bilan. Ket. Easy dedi. Easy. Mirna qilib qo'ysang bo'lmaydimi shuni? Mirna normalmi? Yo'q, normal emas. Normal. Bilmaysan, bilmaysan. Ha, mana. Endi paydo ham bo'lolmaydi monster. Mana uning ham ketmaydi. Kirib beraman, hech narsa paydo bo'lmaydi. Men shu atrofda ana yo'qmidi? Nima? Ko'rdikku, o'lib qoldim. O'ldirishdi o'sha anavilar meni. Hozir jonli efirdami? Yo'q, jonli efirda emas. To'g'ri, jonli efirda emas. Ish qilib ovozni o'chirib qo'ymaganmisan? Ovozni yoqqanman, ovozni yoqqanman. Survival birinchi qism, ikkinchi qismda umuman ovozing kelmadi. Mana qanaqa? Qo'rqib ketdim. O'ldim, molni ham farqini bilmaysan. Qancha mol chiqdi? Bu 24-chi ana emas, One Block degan Minecraft. Meniki 26-chi. Ayam uni tortishga yo'l qo'ymay. Ana qil, suzasan. Telefon neda? Shuni qo'ydim. Qo'yma deydi. Seni pulingni sarflab ana nimadir qiladi deydi. Eshitib qo'ygan ekan. Internet sarflanib, internet yo'qotib qo'yadi deydi. Men ham ishonmayman. Video. Boom. O'sha kech bo'lyapti. Ko'pchilik gruppasi tuzamizmi? Ket. Chiqamiz, suvdan chiqamiz. Hozir ho'l bo'lib qolaman men. Chiq. Xurondim. Mana shunaqa manzara yoqadi menga. Ho'l bo'lib qolmasam bo'ldi, iltimos. Ho'l bo'lishimga yo'l qo'ymanglar. Kimim yechib cho'milishga ham. Qizlar ko'rib qolar. Temir kiyim olmabman, endi kreativga o'tish mumkin emas. Bum. Hozir bitta narsa qilib ko'raychi. Bas. Qani? Jon. Vohid. Yo'q chirakda. Qilib qo'yaman mana jimdir. Yerini toping. To'xta, tegma. Kreativga o'tolmadik-ku. Artefakt shunaqa qilgandi, game mode qishloqqa kreativi deganmidi? Nima degandi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Endi qanday chiqaman? Yo'q, loyni sindirishimga yo'l qo'ymanglar, iltimos. Loy kerak emas-ku menga. Tosham yo'q edi menda. Buvaga aytasan, buva desang beradi. Dadam kelgan. Omadim rosa ko'p kelyapti bugun, lekin omadim kelyaptimi yo kelmayaptimi to'g'risida. Kommentariyada yozinglar, iltimos. Ham yana obuna va like unutmanglar. To'rtinchi qism ham chiqadigan bo'ldi, 5-qism final bo'ladi, to'g'rimi obunachilar? 4-qism ham chiqadigan bo'ldi. Bu yoqqa uy quraman men. Mana shu yerga uy quraman. To'g'risi. Qarang qo'lni. Nechinchi iyulda? Nechinchi iyulda? Bir kun oldin kelmabdi-da. Bir kun oldin kelmabdi-da. Mayli, mana shu yerda uy quraman, uy quraman. Faqat 4-qismda uy quraman, keyin esa uy 4-qism ham tugasa kerak. Gambit? Gambit aka-ku? Umummixondagi. Ha, keldi. Qachon keldi? Keldi. Anavi 3 million bo'ldi-ku. Ana shuni nishonlashga keldi. 3 million necha? Qachon? Qachon endi 3 million? Chilla. O'ldi. Yana ozgina kerakda to'g'risi. Uy qurasanmi? Ha, mancha uy qurgim kelyapti. Chiroyli joyda. Lekin tepadagi mana yerda olish kerak, tepadagi. Verdi modini skachать qilamizmi bir? Verdi mod? Verdi. Ha, Verdini skachat qilib video olmoqchiman men. Ha, men ham. Lekin bir marta skachat qildim, tushunmay qoldim. Tushunmay qolasan, akkauntimi nimadir kirgizish kerak bular. Ha? Mayli, hammaga xayr obunachilar.